2016 yil 4-aprel kuni amerikalik dengizchilar uncha katta bo'lmagan kemada Mikroneziyaga yo'l olishadi. Shu kuni tunda Tinch okeanidagi katta to'lqinga duch kelgan kema halokatga uchraydi. Ekipajdan omon qolgan 3 dengizchi qutqaruv kostyumini kiyib, 3 kilometr masofagacha, ya'ni yaqin o'rtadagi orolgacha suzib borishadi va ular Yangi Zelandiyadan 1400 kilometr shimoli-sharqda joylashgan Fanadik oroliga yetib borishadi. Kemaning Mikroneziya Federativ shtatiga yetib bormaganidan xabar topgan mas'ullar kema ekipajini yo'qolgan deb hisoblab, Yaponiyadan qidiruv ishlarida yordam so'rashadi. Yaponiya qidiruv guruhi esa Fanadik oroli sohillarida yordam so'zi yozilgan yanini shu orol ustidan uchib o'tayotgan Boeing Poseidon samolyoti uchuvchilaridan eshitadi. Uzoqqa cho'zilmagan dengizchilarni qutqaruv operatsiyasi Yaponiya dengiz qutqaruv xizmatchilarining 3 Robinsonni Fanadik orollaridan olib ketib, ona vatani Amerika Qo'shma Shtatlariga kuzatib qo'yishi bilan yakunlandi. Dunyoda hali yaxshi insonlar ko'p. Yer yuzi ana shuning uchun ham turibdi. Agarda Boeing uchuvchilari ularni ko'rganini aytmaganda, dengizchilarni bu yaqin yillarda hech kim topa olmas edi. Negaki Fanadik oroli hali o'rganilmagan va kamdan-kam inson qadam qo'yadigan orollar qatoriga kiradi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangiliklardan va dunyo ajoyibotlaridan xabardor bo'ling.